Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari do'konimizga barcha turdagi beton мешалка larimizdan yetib kelgan. Hamma мешалка larimizdan terib, sotuvga tayyorlab qo'yganmiz. Kimga kerak bo'lsa, ekran osti nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Eng katta мешалка larimiz 240 litrdan boshlanadi. 240 litrli modeli bor, 220 litrliklari bor, 200 litrlik hamda 180 litrliklarida, eng kichkinasi esa 160 litrlikgacha beton мешалка larimiz bor. Ushbu мешалка larimiz temir шестерня bo'ladi. Ko'pchilik akalarimiz so'ragan шестерня lari 100% temirdan bo'ladi, plastmassa шестерня li variantidan emas. Motorlari eng kattasiniki 1100 vattdan boshlanadi. 240 litrlik мешалка mizni motori 1100 vatt, o'zida o'chirib yoquvchi включатель lari mavjud. Motorlari original, 6 oyga garantiya beriladi. 160 voltdan tepasida bemalol ishlatishga mo'ljallangan. Ichidagi sxemalarni ko'rishlaring mumkin. Ichida aylantirib berayotgan barabanlari ikkitalik bo'ladi. Мешалка larimiz bemalol 360 gradusga aylantirib to'kaverasizlar. Bittasini ko'rsatib beramiz. Pedali bor, pedalni bosib turib, xohlasalaring o'ngga, xohlasalaring chapga, mana, aylantirishlaring mumkin. Jasurbek, mana bitta aylanishini ko'rsatib bering, mana, uzoqroqdan ko'rasizlar. O'ngga, chapga aylantirib ko'rsatib berasiz bitta. Pedalni bosib turib, mana, o'ng tomonga ham, chap tomonga ham aylantiraverasizlar. Bemalol bu tomonda раствор tayyorlab turib, u tomonga qaratib to'ksalaring bo'laveradi. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari eng kichkinasi 160 litrligini 2 million 500 mingdan qilib beraveramiz. Kimga kerak bo'lsa, garantiya 6 oy. 180 litrliklarni esa 2 million 750 ming so'mdan qilib beramiz. 200 litrligini esa, bu original мешалка larimiz, temir шестерня lik, motori kattalarni aytyapmiz. 200 litrlikni esa 3 million 100 mingdan qilib beraveramiz. Kimga kerak bo'lsa, do'konimizdan kelib xarid qilaverasizlar. 220 litrligini 3 million 450 ming qilib beramiz. 3 million 600 mingga esa 240 litrli мешалка larimizni оптом narxlarda qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, bemalol do'konimizdan kelib xarid qilishlaring mumkin. Garantiyalar 6 oyga beriladi. Xohlaganlarga terilgan modellari bor, xohlaganlar uchun упаковка lari bor. Mana, доставка qilib chiqarib yuboring desalaring, 12 ta viloyatga доставка larimiz bor. Bemalol заказ beraverasizlar. Mana shunaqa упаковка holatda yetib boradi. Mana, o'ziga hammasi litrini yozib qo'yadi. 160 litr, 200 litr, 220 litr, xullas, упаковка varianti ham bor. Оптом men olib sotaman degan akalarimiz uchun оптом ga ham beriladi. Narxlari kelishtirib beriladi. Bu aytilgan narxlar hozir donaga aytilgan narxlar. Bemalol kimga kerak bo'lsa, ekran osti nomerlarimizni qoldiramiz. Заказ qilishlaring mumkin. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib ko'rasizlar.